Qozog'iston o'zining 9 mamlakatdagi barcha talabchan tomoshabinlarni olqishlaydi. Aziz do'stlar, bugungi oqshomingizni Silk Way Star loyihasi bezatsin deymiz. Buyuk ipak yo'li bo'ylab ana shu qiziqarli sayohatga sizni Kemshet Jaldibayeva va Asqat Sadirbay taklif etadi. Keling azizlar, ayni lahzalarda sahnaga o'z bayroqlari bilan chiqqan 9 mamlakat san'atkorlarini taklif etamiz. Qarsaklaringiz! Shunday qilib, qadrli qatnashchilar, ikkinchi tanlov bosqichiga xush kelibsiz. Navbatdagi tanlov bellashuvida 9 mamlakat teletomoshabinlarining yaxshi ko'rgan xonandalariga aylanishingizni tilaymiz, chunki ular sizning sadoqatli shinavandalaringizdir. Sizning mahoratingiz, qobiliyatingiz va tabiiy iste'dodingizni benihoyat hurmatli hay'atimiz baholaydi. Ular shou biznesning 9 mamlakatdan kelgan eng yaxshi vakillaridir. Vildan Yarulin, xonanda, Boshqirdiston va Tataristonda xizmat ko'rsatgan xalq artisti. Feruz Hakimov, bastakor, ko'proq DJ Fire nomi bilan tanilgan, sozanda gitarachi, Tojikiston xalq konservatoriyasi o'qituvchisi. Ferdinand Salahov, Татарстан халк артисты. Гульнур Сатуганова, эстрада хонандасы, Кыргызстан халк артисты, Алтын овоз, Йил адамы мукафатларының соврындары. Мансур Тошматов, хонанда, Өзбекстан халк артисты, хызмат көрсәткән санат арбабы. Озден Бора, Dogan Music kompaniyasi direktorining o'rinbosari. Georgiy Siklouri, xonanda, Orrero guruhi va Gruziya filarmoniyasining yakkaxon sozandasi. Eldar Gasimov, Ozarbayjon xonandasi, aktyor, Eurovidenie 2011 yil xalqaro tanlovining g'olibi. Медео Орунбаев, хонанда, бастакор, Қозоғистонда хизмат кўрсатган санъат арбоби. Qadrli tomoshabinlar, ishtirokchilar tayyorgarlik ko'rgunga qadar biz yana bir bora loyiha shartlarini tanishtirib o'tamiz. Da'vogarlarimiz turli mavzularga bag'ishlangan vokal bo'yicha tanlovning bir necha bosqichlaridan o'tadilar. Ularni 9 mamlakatdan kelgan hay'at a'zolari baholashadi, ammo hay'at a'zolari o'z mamlakatlari vakillariga baho qo'ya olmaydilar. Keyingi hay'at a'zolari da'vogarlar iste'dodini 8 ballik tizim bo'yicha baholashlari mumkin. Gap shundaki, ular bitta bahoni 2 marta qo'ya olmaydilar. Eng muhimi, 9 ishtirokchining har biri hammasi finalga yetib boradi. Hech kim yarim yo'lda qolib ketmaydi. Tanlovlarning hamma bosqichlaridagi barcha ballar jamlanadi. Finalda esa qo'shimcha baholar bilan yaxshilarning eng yaxshisi Silk Way Star yulduzi aniqlanadi. Shunday qilib, Silk Way Star musiqiy loyihaning ikkinchi tanlov kunini ochiq deya e'lon qilamiz. Bugun ishtirokchilarimiz mashhur jahon hitlarini ijro etadilar. Shuning uchun ajoyib qo'shiqlar olamiga dunyo bo'ylab sayohatga tayyor bo'ling. Birinchi to'xtash joyimiz Rockin Roll qiroli Elvis Presley'ning qalbini yaralagan mashhur mehmonxonadir. Ikkinchi tanlov kunini ochuvchi ishtirokchi sahnaga chiqishga tayyor. Shunday qilib, birinchi da'vogarni sahnaga taklif etamiz. Qarsaklaringiz! Qozog'istonning yorqin yulduzi Ayqin To'libbergen. Mikrofonni tutganimda qo'llarim titragandek bo'ldi. Kundiz o'ydan ketdim.
Мен бұндай тұтқан еді микрофонны. Сахнаға шығып, қошық айтыш осан емес. Бұның хаммасы тәжірибе білән келеді. Менің хайатымда хам қиын вақтлар болген. Суперстар Қазақстан лайқасы түгегенде шундай болген еді. Хамма о айқын, енді зор болып кеткендір деп ойларды. Йоқ, сен адатты кедек яшай вересен, такси тоқтатасан, хамьоныңде есі сарғычы хам йоқ. Ресторанға қайтышке тоғры келді. Ошанда ішімні башлаген жойге қайтыш қиын болген. Бейджіке «Асқар» деп язып қойдым. Адамлар «Вай, айқынмысан, ішілер қалай» деп сорашарды. Мен әсі «Йоқ, мен Асқарман, айқының әкесіман, о менден яшырақ, чиралырақ». Күлерден бірді продюсер Эрик Тастамбеков қоңғырақ қылды. О менге «Кел». Клипні суратке аламыз, деді. Видеоклип дейшкенді юрагім ярлып кетай, деді. Хамма досларымге гепір бердім. Бұрайдан соң Малайзияге өчіп кеттік. Сахнада өзімізні нәқадар чырайлы тұтсәкті, сахна артыда қиыншіліклер көп болады. Бұларны көрсатмаген санаткар, о, хақиқи профессионалдыр. Since my baby left me, I find a place to dwell. Down in the hidden lonely street at Harvey Hotel. I'm in this room, I'll make you so lonely, baby. I'll get you so lonely, baby. I'll get so lonely, I could die. The door is always crowded, still can find some room. The broken hearted lonely to cry away the gloom. I'll make you so lonely, baby. I get so lonely, baby. I'll make you so lonely, I could die. All the bills of tears keep flowing, and the death place that is like. And you're so lonely, lonely street, and never knew. I'll make you so lonely, baby. I'll make you so lonely. I could die. So, Айқынге алқышларыңыз, Қазақстан. Айқын, Silkway Star лайқасты бірінші болып күйләш қиын мы? Әсілді Silkway Star-да бірінші болып күйләш ағыр. Көрініп тұрыпты, сенге осан болмапты, хатта тер басыпсан. Енді хайат азалардан бүгінге оқшамдагі ең бірінші чықшыны қандай бақала гелеріні біл боламыз. Вилдан Ярулин, сіздан башлаймыз. Хайрлы оқшам, Айқын.
Фикримча, кошек яхшчика. Харчик шингизде, без нахайрат кесолиапсис. Сыз актер дик сахнадойный япсис, яше япсис. Сыз джроет йоткен кошек хам, томошабин калбиге кирбор япта. Таблик лейман. Рахмат. Гульнур Сатылганова, сызни фикрингиз. Хайрли охшом, мухтарам замандошлар, музыка шинавандалары. Айқын бүгін хам өзіні яхшы көрсатты. Сахнада өзіні ерген хесетті. Лекін менге жошқылик етішмаген деки болды. Умман олгенда хам асай жайыз. Рахмат. Кәтті рахмат. Айқын сізге хам рахмат. Хам кәсіпәріңіз яныге баршыңгіз мүмкін. Грейс-нот компаниясының тақиқатларге көрі, дүниада 130 миллиондан артық қошқ бар. Барча қошқыларыны тіңләшіміз үшін әсі 2000 елден артық вақыт керек екен. Шында екен, бекардан бекар вақытны сарфламайын. Лайқамыздагі ең сара қошқыларыны тіңләйін. Набаттаге іштірокчы 20-та хит таранларын яраткен. Қаршы олейін! Мен хозир ёшман. Улғайып Батырхан ёш еткенімді, бәлкі менге хам ана шундай унвон беришар. Бүгін мен ижро айтадыган кошык Лионел Ричнинг How Long кошыгы. Бүтүн күчүм билан харакет кыламан. Кыйын болганда эч качан таслим болмаслык керек. Агар хазыр кыйын болсам, кийин албатта жакшы болады. Hozirgi holatimda bo'lish uchun menga oson bo'lgani yo'q. Men Amerikaga borishni juda orzu qilardim. Yodimda, aeroportdan chiqib qarasam, "O, Amerika." Endi qanday qilibdir bu yerda yashash kerak-ku? Qirg'izistondan u yerga Alla Pugachyovaning oltin yulduzini qo'lga kiritgan kishi sifatida borgan edim. Lekin och qolgan kunlarim ham bo'lgan. Bir kuni cho'ntagimda atigi $15 qolgan edim. Ingliz tili kurslariga yayov qatnar edim. Vatanimni juda ham sog'inganman. Universitetga kirishni istadim, lekin bo'lmadi. Uyimga qaytdim. Men yana yulduz Omarga aylandim. Bu men uchun yaxshigina saboq bo'ldi. Shundan keyin vatan men uchun hammadan ham qadrli ekanini tushundim. Bugun men loyihada o'z mamlakatimni namoyon etayapman. Every time I see you and I look into your eyes, there's a feeling that I get and it's way down deep inside. And girl, I've been trying to hold on but say that you're not sure. I just hope to realize what my heart is going through. This feeling go on, I'm alone. Must I stand the pain and I'm alone. But this feeling go on, waiting for the night. I'm waiting for the right time to run. Problems in the past, I know why this gave a love, cause you didn't just want last long. Well, I'm here to tell you what I'm saying is all true. There ain't nobody else alive they can take the place of you. But
this feeling go on? How long must I stand the pain? And how long must this feeling go on? Waiting for the night, I'm waiting for the right time to run. Why can't we just run away? This feeling go on, how long must I stand the pain? And how long must this feeling go on? Waiting for the night, I'm waiting for the right time to come. For the right return to run, yeah. Омар, How Long қошығы білән Қырғызстан, қарсәкләріңгіз. Анинде, айтинчи, Омар Лионел Ричиге оқшадымы, йоқмы, киренгиз қандай? Мансур Тошматов. Айтмоқчиманки, ушбу ижрода ингилиз тили анча тушунарли бўлди. Бундай қўшиқ сизга тўғри келмаганини айтишни истардим. Тушунасизми? У сизни очиб бермади, кўрсатмади. Яхши тембр. Ха, сизда яхши тембр бор. Бунга тўғри келади. Лекин сиз бундан ҳам яхши кўла олишингизни биламан. Сизга муваффақият. Раҳмат. Ўздан бора. Салам, Умар. Бундан олдинги чиқишларингизда сиз бироз сахнадан қўрқасиз деб ойлагандим, лекин бу чиқишингиз менга жуда ёқди. Менимча, жуда яхши кўйладингиз. Қўшиқ ҳам сизга жуда мос тушган, ҳеч қандай нуқсон топалмадим. Жуда табиий чиқди. Лирик қўшиқлар сизга жуда мос келар экан. Сизга омад ёр бўлсин. Рахмат, ҳурматли ҳакамлар, фикрлар учун. Омар, сизга ҳам ўз ташаккуримизни изҳор этамиз. Бемалол ўз жойингиздан ўрин эгаллашингиз мумкин. Аввалги мавзуни давом эттиришда ҳаққоний савол туғилади. Машҳур 130 миллион қўшиқнинг ҳаммаси қандай мавзуларга бағишланган? Ўзингиз тушуниб турган бўлсангиз керак, албатта севги ҳақида. Буюк туйғу, аввал нота, сонгра эса қалбимизни забт этган лирик қўшиққа айланган. Навбатдаги иштирокчини саҳнага таклиф этамиз. Mening chiqishim ajoyib bo'ldi, lekin bundan ham yaxshi bo'lishi mumkin edi. Bu safar biz jahon yulduzlarining qo'shiqlarini kuylaymiz. Men ham jahon darajasidagi yulduz bo'lishni istardim. Buning uchun ko'p mehnat qilishim zarur. Musiqiy martabani egallashni istagan insonlarning barchasiga shuni aytishni istardimki, ular buni astoydil xohlashlarini o'zlaridan so'rab ko'rsin. Chunki bu yo'l oson yo'l emas. Onam bilan otam konservatoriyaga kirishga ruxsat bermadi. Men kimyo fakultetida o'qisam-da, musiqani tark etmadim. Kuylar bastaladim, she'rlar yozdim. Ularni birinchi navbatda ota-onam eshitishlarini istadim. Iltimos, bir marta tinglab ko'rsangiz nima bo'ladi? Menga bir imkon bering, derdim. Ular tinglab ko'rishdi. Otam, bu sening ovozingmi deb so'radi. Ha, mening ovozim, mening so'zlarim, mening qo'shig'im. Agar rozi bo'lsangiz, qo'shiq aytishni istardim, dedim. Bugun esa Silkway Star sahnasidaman va chiqishni davom ettiraman. Men yorqin qo'shiqlar aytaman. Va bu mening orzuyim.
comfortable really when in a bubble, bubble. So comfortable we cannot see the trouble. Aren't you lonely? Up there in utopia, when nothing will ever be enough, ever enough. So comfortable we live in a bubble, bubble. So comfortable we cannot see the trouble, trouble. Colored glasses on and party on. Turn it up, it's your favorite song. Dance, dance, dance to the distortion. Turn it up, keep it on repeat. Stumbling around like a wasted zombie. Yeah, we think we free. Free, this one's on me. We're all changed to the rhythm, to the rhythm, to the rhythm. Oh. Turn it up, it's your favorite song. Colored glasses on and party on. Go! Turn it up, it's your favorite song. Dance, dance, dance to the distortion. Фулин o'zining yorqin taronasi bilan Turkiya qarsaklaringiz. Fulin bu ajoyib ijro bo'ldi. Ko'z oldimizda chinakam yoz boshlanib ketdi. Keling, hay'at a'zolarimizning fikrini tinglaylik. Nazarimda bu yerda hamma narsa bo'ldi. Yoz ham, jo'shqinlantiruvchi raqs ham. Nima deysiz, Eldar Gasimov? Xayrli oqshom, qadrli do'stlar. Menga chiqish haqiqatan ham yoqdi. Rang-barang, juda yorqin. Eng muhimi, siz ana shu sahnada bo'lishni istayotganingizni ko'rib turibman. Men uchun bu eng asosiysi edi. Olqishlaringiz, azizlar. Rahmat. Keyingi so'z Georgiy Tsiklauriga beriladi. Xayrli oqshom, do'stlar. Ko'rinib turibdi, u juda ham go'zal. Buning uchun qarsaklarimiz. Shou ham juda chiroyli bo'ldi. Menga juda yoqdi. Tag'in bilmasam, qo'shiq tanloviga mos bo'lmadi. Biroz xatoliklar bo'ldi, lekin aslini olganda menga hammasi yoqdi. Hurmatli hakamlar, sizlarga ham katta rahmat. Fulin, sizga tashakkur. Ana endi joyingizdan o'rin egallashingiz mumkin. Shunday qilib, mashhur qo'shiqlar tug'ilgan joyga sayohatni davom ettiramiz. Navbatdagi da'vogarning tanlagan qo'shig'iga mutlaqo hayron bo'lmadim. Rok musiqani yaxshi ko'radigan, undan hayratlanadigan qatnashchimiz. 20-asr rok musiqasi tarixi sahifasiga zarhal harflar bilan yozib qo'yilgan qo'shiqni tanladi. Navbatdagi ishtirokchini qarshi oling. O'z mamlakatining yuzi bo'lish, o'z mamlakatining bayrog'ini tutib turish bu juda katta quvonchdir.
Бүгін мен афсанави Айра Смит группасының хит қошығын ижро етемін. Бұл қошық I Don't Wanna Miss a Thing деп номланады. Agar qo'shiqda chuqur ma'no bo'lmasa, uni kuylashning nima keragi bor? Hamma vaqt nimadir xavotirga solishi, xursand qilishi yoki aksincha, dardini chiqarishi shart. Men bu mavzuda gapirishni xush ko'rmayman. Bu 1 yil avval sodir bo'lgan edi. Birgalikda deb atalgan video klip leykemiya dardiga chalinganlarga bag'ishlangan. Betob bolalardan biri hayotdan ko'z yumdi. Buni menga premyera kuni aytishdi. Bu haqda gapirish juda og'ir. Men bu klipni ko'rganim yo'q. Men ijtimoiy faoliyat bilan ko'proq shug'ullana boshladim. Bolalar bilangina emas, balki tashlab ketilgan qariyalar bilan ham. Masalan, men iloji boricha tez-tez qon topshirib turaman. Silkway Star tanlovi ko'plab insonlarga eng muhimi umid ekanligini aytishim imkonini berdi. I don't wanna fight.
don't wanna miss a thing. Грузия лик Тимо Саджая. Келинг уно алкышлайлик. Рахмат, Тимо. Аджайиб, Тимо. Сиз таловгача тайёргарлик учун етарли вақтингиз бўлмаганлигидан ҳаяжонландингиз. Хўш, сиз мамнунмисиз бундан? Мен ҳеч қачон ўзимдан мамнун бўлмаганман. Буни томошабинлар ва ҳайат аъзолари айтсин. Aslini olganda bu chiqish eng ta'sirli bo'ldi. Nazarimda bu chiqish ancha qiziqarli va murakkab edi. Gulnur Satilganova. Rahmat, menga juda manzur bo'ldi. Sizning birinchi va ikkinchi chiqishingiz ham. Sizning ijroingiz menga juda yoqadi. Bugun sizni bir nafasda tingladim. Gap yo'q. Afarin, rahmat, sizga omad tilaymiz. Gulnur xonim, nima deb o'ylaysiz? Qisqa hayajon bo'ldimi? Tomosha. Afarin, siz mana shu qo'shiqda yashadingiz. Ferdinand Salaxov. Siz aytayotgandek mamnun emasman deyish barcha iste'dodli insonlarga xosdir. Siz shak-shubhasiz iste'dodlisiz. Har qanday musobaqalarda, tanlovlarda o'zining peshqadamlari bo'ladi. Mening uchun siz aynan peshqadamsiz. Yuqori falsetni olganingizda men hatto o'rnimdan turib ketdim. Hozir ovoz pardalaringiz yorilib ketadi deb o'yladim. Ularni ehtiyot qiling, bu xavfli. Siz mohir xonandaga aylangansiz. Sizga omad tilayman. Rahmat, o'tgan gal hammamizga Temoni maqtagan edingiz, ammo baholaringiz unchalik yuqori bo'lmagandi. Bu safar hammasi boshqacha bo'ladi deb umid qilamiz. Hayatimizga katta rahmat, Temo, sizga ham katta rahmat. O'z joyingizni egallang. Tanlov bellashuvining yarmiga keldik. Hay'at a'zolari har bir ishtirokchidan so'ng qanday ball qo'yishga qiynalayotganliklari ko'rinib turibdi. Bizning vazifamiz esa har safar ularning ishini yanada murakkablashtirish. Keyingi navbat butun dunyoga mashhur bo'lgan qo'shiqni tayyorlagan qatnashchiga. Bu yerga kelayotganimizda barchamizning maqsadimiz bitta edi. Mamlakatimizni munosib ravishda namoyon etish. Hozir men ana shu marrani qo'ldan boy bermasligim kerak. Bugun men How Deep Is Your Love degan jahon hitini ijro etaman. Bu iborani yaxshi ko'raman. Bu shunday iboraki, uni munosib ravishda qadrlash kerak. Sevgini xor qirmaslik kerak. Ham men ham sevganman, sevilganman, azoblanganman. Bu haqda gapirishni istamayman. Mana bu yerimda bir narsa tiqilib turganga o'xshaydi. Bu narsa qayergadir bir burchakka yashirinib oladi. Aynan shu narsa dilimni og'ritadi. Nazarimda hozir men mehrimni faqat o'z ishimga bag'ishlashim kerak deb o'ylayman. Men ichimda to'planib qolgan butun muhabbatimni ana shu loyihani tomosha qilayotgan, tinglayotgan va bizni yaxshi ko'radigan barcha insonlarga hadya etish uchun Qozog'istonga Silk Way Star loyihasiga keldim. Your life.
Ozarbayjonlik shirin ovoz egasi Effendi, qarsaklaringiz. Katta rahmat. Effendi, ajoyib chiqish. Quvnoq, jo'shqin. O'tgan gal tanlovning birinchi kunida ballar bo'yicha g'olib bo'ldingiz. Shundan so'ng do'stlaringiz safi siyraklashmadimi? Yo'q, mutlaqo. Aksincha ko'proq mehnat qila boshladik. O'z ustimizda ko'proq ishlayapmiz. Ana endi hay'at a'zolarining professional fikrini eshitamiz. Medio Arinbayev. Shuni aytishim darkor, mehmonimiz qo'shiqni zamonaviy uslubda jo'shqin kuyladi. Hatto sharta turib o'yinga tushib ketay dedim. U bizga mahoratini, musiqani yaxshi tushunishini va nozik didini namoyish etdi. Uning ovozi ohangdor va jilovdordir. Bu qiz qanday qo'shiqni tanlamasin, uning o'z kuylash uslubi borligi ko'rinib turibdi. Estrada qo'shiqchisi uchun bu sifat nihoyatda keraklidir. Rahmat sizga. Mansur Toshmatov. Shuni aytmoqchimanki, Effendining avvalgi chiqishi men uchun bugungidan ko'ra ishonchliroq bo'ldi. Bu qo'shiq unchalik tanlovbob emas desam bo'ladi. Chunki u o'rtacha diapazonli ovozni yaxshi ko'rsata olmagan. Quyi notalarni eshitishni xohlagan edim. Rahmat. Rahmat. Aytadilar-ku, hammaning didi har xil. Ishtirokchilar turli jihatlarini ko'rsatishga urinmoqdalar. Buni ham hisobga olishingizni iltimos qilardik. Ozdan bora. Marhamat, sizning fikringiz. Effendi, salom. Siz juda yaxshi xonandasiz. Lekin sizga nimadir xalaqit berayotgandek tuyuldi. Siz ichingizda nimalar bilandir kurashdingiz, nazarimda bu kiyimingiz bilan bog'liq bo'lsa kerak. Qo'shiqning ichiga kira olmadingiz. Yaxshi kuyladingiz, lekin xayolingiz uzoqda edi. Omad sizga yor bo'lsin. Katta rahmat. Salomat bo'ling. Hurmatli hakamlar, baholaringiz xolis bo'ladi deb umid qilamiz. Effendi, sizga ham katta rahmat. O'z do'stlaringiz yoniga borishingiz mumkin. Rahmat. Navbatdagi ishtirokchi Silkway Star loyihasining birinchi kunidayoq zo'r chiqish qildi. Bugun ham u o'z odatini tark etmadi. Siz uchun barcha shoularning shiori bo'la oladigan jahon hitini tayyorladi. Keling, bir mazza qilamiz.
O'zbekistonlik Saida. Empty spaces, what are we living for? Abandoned places, I guess we know the score. On and on, does anybody know what we are looking for? Another hero, another mind described behind the curtain, in the pantomime. Anybody want to take it anymore? Show must go on. Show must go on. Yeah. Inside my heart is breaking. My makeup may be flaking, but my smile still stays on. Another heartache, another faint romance. All alone, does anybody know what we are living for? I guess I'm loving, I must be warming now. I should be turning around the corner. The winds of butterfly, fairy tales of yesterday, we grow but never die. I can fly, I'm a friend. Show must go on, yeah. Show must go on, yeah. I feel the visit green. Саида, Ўзбекистон, олқишларингиз. Нақадар таъсирчан, шунча куч-қувватни қайердан оласиз, Саида? Ҳаммага ассалому алайкум. Мен беҳад хурсандман. Албатта, бу композицияни хис-ҳаяжонсиз умуман куйлаб бўлмайди. Мен ҳақиқатан ҳам бу қўшиқдан катта завқ олдим ва буни жуда ҳам яхши кўраман. Мен учун орзу эди бу қўшиқни куйлаш ва бугун мен бу саҳнада уни куйладим. Rahmat Saida, ana endi biz hakamlarga izlansak bo'ladi. Eldar Gasimov. Xayrli oqshom Saida. Ko'rinib turibdi, bu qo'shiqni butun qalbingiz bilan kuyladingiz. Tomoshabinlarga, zalda o'tirganlarga, o'zingizga ham bu hissiyotni ko'rsata oldingiz. Qo'shiqda yashadingiz desak ham bo'ladi. Men uchun ovoz, tashqi ko'rinish va butun anturaj san'atkorning asosiy jihatlari bo'lsa kerak. Bular sahnada munosib o'rin olishga yordam beradi. Bugun men bularning hammasini ko'rdim. Bu juda murakkab qo'shiq, lekin siz buni
uddaladingiz. Sizga rahmat deyman. Feruz Hakimov, DJ Fire. Men birinchi marta sizni muhokama qilish baxtiga musharraf bo'ldim. Nima ham deya olardim? San'at bahslashuvsiz bo'lmasligi bilan qadrli. Buni men aytmadim. Buni buyuk mumtoz san'atkor aytgan. Siz albatta kuylang, shunga ko'ra. E'tirozim yo'q. Barcha notalarni aniq kuyladingiz. Nafasingiz ham to'g'ri tushgan. Tushunasizmi? Menimcha siz haddan tashqari hissiyotga berilgansiz. Biroz oshirib yubordingiz. Aftidan siz Freddie Mercury'ni ijodini shunchalik yaxshi ko'rasizki, ko'p narsani berishni istadingiz. Lekin nishon ola olmadingiz. Iltimos, meni kechiring. Rahmat, bu sizning fikringiz, uni hurmat qilaman. Rahmat, tanlov ishtirokchilarimizni kuzatib borib, o'z bahoingizni berasiz degan umiddamiz. Saida, sizga ham tashakkur, hamkasblaringiz yoniga borishingiz rahmat. Mumkin. Navbatdagi qatnashimiz tanlagan qo'shiq 2017-yil yozning hitiga aylangan. O'ylaymizki, bu qo'shiq unga omad keltirishiga umid qilib tanlangan. Bu qo'shiq og'zida bo'lishiga qaramay, umid qilamiz u jo'shqin tarzda kuylanadi. Qarshi oling azizlar, navbatdagi ishtirokchimiz. Onamning yordami bilan qo'shiq kuylashga kirganman. Onam ham kuylaydi. ...2004-yilda onam avtohalokatga uchragan. Yo'llar muzlagan edi. Ro'paradan yuk mashinasi yuzma-yuz chiqib to'qnashib ketdi. Onamning 50 ta joyi singandi. Lekin shunga qaramay juda tez tuzalib ketdi. Chunki biz boshqa shaharda yaxshi shifokor topgandik. Taxminan 1 yilda qo'ltiq tayoqsiz yura boshladi. Asosan birga yashaymiz. Shuning uchun har qanday qiyinchiliklarni oson qabul qilib birgalikda yengib o'tamiz. Men qatnashadigan barcha tanlovlarga doim onam meni kuzatib qo'yardilar. Busiz u yerda men hech narsaga erishmasdim. Shuning uchun musiqaning bir bo'lagiga aylanganimdan onamdan juda ham minnatdorman. Men baxtliman. Que tu mirada ya estaba llamándome. Tengo que bailar contigo hoy. Vi que tu mirada ya estaba llamándome. Muéstrame el camino que yo voy. Tú eres el man y yo soy el metal. Me voy acercando y abormando el plan. Solo con pensarlo se sale el pulso. Ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu helio despacito. Deja que te digas cosas al oído y hacer de tu cuerpo todo manuscrito. Despacito, quiero respirar tu helio despacito. Deja que te digas cosas al oído y hacer de tu cuerpo todo manuscrito. Oh, quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le sientes a mi boca tus lugares favoritos. Déjame superpasar tus zonas de peligro hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito. Uh-huh.
despacito. Quiero respirar tu helio despacito. Deja que te digas cosas al oído y hacer de tu cuerpo todo manuscrito. Despacito, quiero desnudarte besos despacito. Firma las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Quieres encender mi boca, tus lugares favoritos. Déjame superpasar tus zonas de peligro hasta provocar tus gritos. Que olvides tu apellido despacito. Башқұрдыстанлық Ян Лира, олқышлайлык әзізлер. Шоқа шулай екен, кейфиятымызды көтердіңіз. Келін, хакемлер фикірін ештейлік. Медео Арынбаев. Рахмат, Ян Лира, агар қошқыны айоллар услубыда күйләдіңіз десем, адашмайман. Бу машхур қошқ, жүдеям мураккаб ва ижро техники жиҳатдан ноқулайд. Ноталар доимо жуда тез алмашиб турады. Мураккаб композиция. Қатнашчимиз учун гулдирос олқишларингизни тақдим этсангиз. Рахмат. Фердинанд Салахов. Аслини олганда буни кутмагандим. Hammasi zo'r, hammasi me'yorda bo'ldi. San'atkor lol qoldira olsa, o'shanda u qiziqarli bo'ladi. Mana aynan hozir siz qiziqarli san'atkorsiz. Sizga katta rahmat. Tashakkur. Rahmat, Gulnur Satilganova. Nihoyatda sodda, menga juda yoqdi. Ayniqsa bek vokal sizga juda yaxshi madad bo'ldi. Umuman aytsak, barakalla, ofarin. Juda zo'r. Siz bu qo'shiqni o'zingizcha yaxshi kuyladingiz. Bu juda mashhur qo'shiq. Siz esa maftunkor yigitsiz. Barakallagan. Rahmat. Yengil qo'shiq bo'lib ko'rinsa-da, aslida uning ijrosi juda murakkab. Buni professional musiqachilar sezishadi. Hayotimizga rahmat. Yan, sizga ham rahmat deyman. O'z joyingizni egallang. Sevgi yosh tanlamaydi. Shuning uchun ham muhabbat haqidagi qo'shiqlarni yosh u qari jonu dili bilan tinglaydi va tushunadi. Navbatdagi sevgi haqidagi qissani tinglaymiz. Uni Sharqning xushbichim yigiti ijro etadi. Kutib oling. Hamma raqsga tushdi, lekin so'nggi natija meni biroz taajjublantirdi. Men bunday bo'ladi deb o'ylamagandim. Ике, ике, уч, уч, тор, уч, тор, алты. Джамы и гермайетті бал. Үчінші басқышта мен Джон Леджинің All of Me қошығыны күйлеймен. Har birimizning hayotimizda sevgi onlari bo'lgandir. All of me esa bu mening borligim. Sevgi bu umuman o'zgacha tushuncha, qiyin bo'lgan tuyg'udir. Bir paytlar qo'shiq yozgan edim. Uni o'zim yoqtirgan qizga bag'ishlagandim. Odamlarning hammasi ham sevgiga munosib bo'lavermas ekan. Sevgi so'zi juda beg'ubor. Munosabatlar hech qachon yolg'on ustiga qurilmaydi. Hammamizda ham biron kimsaga nisbatan zaif jihatlarimiz bo'ladi albatta, lekin bu baribir yoshlik xatosi bo'lsa kerak. O'tmishni qaytarib, bu qo'shiqni kuylamayman. Sevgi men uchun eng samimiy, eng sof tuyg'u. Silkway Star sahnasida xalq muhabbatini qozonmoqchiman. What would I do without your smart mouth?
driving me in, you kicking me out. Got my hands spinning, no kidding, I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm in your magical mystery ride, and I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. My head's underwater, but I'm breathing fire. You're crazy and I'm out of my mind, 'cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I give my all to you. You're my end and my beginning, even when I lose a win, 'cause I give you all of me, and you give me all of you. Give me all of you. Cards on the table, we both showing hearts, risking it all, though it's hard, 'cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I give my all to you. You're my end and my beginning, even when I lose a win, 'cause I give you of me, and you give me all of you. I give you all of me, and you give me all of you. Сафар Мухаммад, Тоҷикистон, қарсакларингиз. Энди ҳакамларимиз шарҳини эшитайлик. Вилдан Ярулин. Сафар, нимадандир чочияпсизми? Сизда ҳаммаси яхши, ҳаммаси бир текста бўлмоқда. Ижроингиз зўр даражада бўлмоқда. Бироз журатсизланяпсиз. Агар шу нарса бўлмаганда эди, жуда ҳам ажойиб бўларди. Мен ўзимга ишонган эдим. Ҳаммаси яхши эди, шунчаки ўзимни босиб турдим. O'zingizni qo'yib yuboring, hayajoningizni yashirmang. Aynan shu narsa biroz yetishmadi. Umuman olganda hammasi ajoyib, hammasi zo'r. Rahmat, o'zdan bora. Salom Safar Muhammad. Juda chiroyli kuyladingiz. Bugungi chiqishingiz menga juda-juda yoqdi. Juda mamnunman. Sahnada o'zingizni erkin tutganingiz, yangi obrazingiz hammasi a'lo darajada bo'ldi. Omad sizga. Rahmat. Minnatdorman. Rahmat, kattakon rahmat. Safar Muhammad, sizga ham rahmat. O'z joyingizni egallashingiz mumkin. Jahon hitlari bo'ylab sayohatimizning mana so'nggi bekatiga yaqinlashib qoldik. Darvoqa, bu bekatning devoriga ba'zi so'zlar yozilgan. Sahna ortida turgan navbatdagi ishtirokchimiz uni o'qib olishimizga yordam beradi. Qarshi oling. O'zim o'rnatgan balandlik bor. Undan pastga tushib ketishni istamasdim. Ko'pchilik meni hamma narsani uddalaydigan kuchli ayol deb o'ylaydi. Har qanday kuchli ayol ortida nozikkina, kichkinagina qizcha yashiringan bo'lsa kerak deb o'ylayman.
Hayotimda shunday vaziyatlar, shunday keskin burilishli onlar bo'lgan. Otam musiqachi. Biz turli mamlakatlarda yashaganmiz. Uzoq vaqt aloqani yo'qotib qo'ydik. Menga doim u bilan muloqot yetishmasdi. Doimo yonimda bo'lishlarini istardim. Hatto tatarcha qo'shig'im ham bor. Uni otamga bag'ishlaganman. Barchamizga ota-onamizning mehri zarur. Bir kuni o'zim u bilan bog'lanishga harakat qildim. Menga sizning madadingiz kerak dedim. Hech narsa kerak emas. Shunchaki hech narsa demang. Men ham hech narsa demayman. Shunchaki meni duo qiling. Mening uchun bu katta quvonch. Ba'zan muloqot qilib turamiz. Ba'zan uchrashib turamiz. Naqadar tashvishlanayotganini ko'rib turibman. Musiqa chegaralarni buzadi. Musiqaning kuchi ham ana shunda. But always here to flow. I spent a lifetime running, and I always get away. But with you I'm feeling something that makes me wanna stay. I'm prepared. Storm is coming. If I'm gonna make it through the day, then it's no more use to running. This is something I gotta face. I wanna feel love, run to my blood. Tell me, is this why I gave it up for you? I have to risk it all, 'cause the writing's on the wall. A million shards of glass that hold me from my past. The stars begin to gather and the light begins to fade. When a hope begins to shatter, know that I won't be your friend. Татарстанның хилбирайотган байрағыны мағрур тұтып тұрған Маликаға алқышларыңыз болсын. Малика, ахыргы болып сахнаға чықтыңыз. Хаммасы яхшы болды.
qiyin bo'lmadi. Albatta, konsertni ochish hamda yopish katta mas'uliyat talab qiladi. Katta rahmat. Ana endi hakamlarimiz nima deyshar ekan, bilib olamiz. Georgiy Tiklauri, men faqat ikki og'iz gapiraman. Malika, zo'r. Menga juda ham yoqdi. Hamma tushundi. Rahmat. Feruz Hakimov. Ishonch yo'qolganda sevgi ham yo'qoladi. Umid qoladi. O'shanda Malika keladi. Bugun 3 nafar ishtirokchi qalbimni parchalab yubordi. Qalbimni qaysi bo'lagini olib ketganingizni hali bilmayman, lekin bu juda ham ajoyib. Rahmat. Sam Smith'ga Oscar'ni taqdim etgan qo'shiq Malikaga ham omad olib kelishiga umid qilamiz. Tashakkur. Talovning ikkinchi bosqichida 9 ta jahon hiti yangradi. Hech kim kuchini ayamay, o'zini ayamay sahnada ijro etdi. Hay'atimiz a'zolari har bir ishtirokchini baholashlari kerak. Shunday ekan, ularga muvaffaqiyat tilaymiz. Bevosita majburiyatingizni ado etishga kirishishingiz mumkin, hurmatli hakamlar. Hakamlarning barcha 9 a'zosi ishga kirishdi. Ular hozir o'z mahorat cho'qqisidan turib, tanlov ishtirokchilariga baho beradilar. Bugungi kechani ko'rayotgan 9 mamlakatning tomoshabinlariga shouimizning qisqa sharhini havola etamiz. Let this feeling go on. How long? Turn it up, it's your favorite song. Dance, dance, dance to the distortion. Turn it up, keep it on repeat. Stumbling around like a wasted zombie. Yeah, we think we're free. I don't wanna close my eyes. I don't wanna fall asleep, 'cause I miss you, baby. And I don't wanna miss a thing. Your life, it's like the ocean. What the ocean are you? How deep is your life? Show must go on. Silkway Star loyihasining qatnashchilari hukmingizni tinglashga tayyor. O'zlari o'ylagan ballarini olisharmikin? Yuragim dukurlayapti. Asxat, boshladik. Ishtirokchilarni baholash qoidasini eslatib o'tmoqchiman. Hay'at a'zolari qo'ygan ballni takrorlamasligi kerak. Shuningdek, hakamlar o'z mamlakatidan kelgan ishtirokchining chiqishini baholay olmaydi. Tayyor bo'lsangiz, eng mashaqqatli ishni boshlaymiz. Qirg'izistondan Omar. Baholari qanday? Omarning olgan ballari 8, 7, 5. 4, 6, 7, 5, 3. Jami 45 ball. Omar, Qirg'iziston, qarsaklaringiz. Ijozat bersangiz, Ozarbayjonlik ishtirokchiga berilgan ballarni eshitamiz. Efendi. Bir, uch, olti, ikki, uch, uch, to'rt, bir.
Umumiy bal 23 bal. Efendi, Azerbayjon. Keyingi ishtirokchi Yan Lira, Rossiya Federatsiyasi, Boshqirdiston. Shunday qilib, Yanning ballari 1, 4, 2, 3, 4, 4, 8, 4. Hammasi bo'lib 30 ball. Yan, tabriklaymiz. Hozircha Omar peshqadamlik qilmoqda. Lekin bu oxirgi yakun emas, shuning uchun davom ettiramiz. Ha, navbatdagi ishtirokchi o'z bahosini kutmoqda. Fulin, Turkiya. Fulinning chiqishi qanday baholanganini bilishni istardik. Marhamat. Ikki, uch, bir, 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 ikki, ikki. Jami 13 ball. Fulin, Turkiya. Olqishlaringiz. Safar Muhammad, Tojikiston. Ko'rib turganingizdek, bugun zalda uning muxlislari ko'p. Endi ballarni ko'raylik. Yetti, sakkiz, yetti, besh, olti, ikki, besh, olti. Barchasini qo'shganda 46 ball. Safar Muhammad, Tojikiston. Tabriklaymiz. Yaxshi baholar, lekin unchalik yuqori emas. Davom ettiramiz. Saida, O'zbekiston. Shunday qilib, Saidaning ballari 4, 2, 2, 3, 7, 6, 3, 8. Jami 35 ball. O'zbekiston. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, oldinda Safar Muhammad ketmoqda. Lekin bu oxirgi uzil-kesil yakun emas. Davomini ko'raylik. Malika, Rossiya Federatsiyasi, Tatariston. Olti, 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 yetti, to'rt, sakkiz, olti, yetti. Jami 50 ball. Barakalla Malika, tabriklaymiz. Malika peshqadamlik qilmoqda. Malika, tabriklaymiz. Davom ettiramiz. Ayqin To'libbergen, Qozog'iston. Uch, to'rt, sakkiz, besh, besh, bir, bir, besh. Jami to'plangan ball 32. Temo Sajjaya, Gruziya. Temo Sajjaya baholari 5, 5, 8, 8, 7, 8, 7, 2. Barchasini qo'shganda 52 ball. Shunday qilib, ikkinchi tanlov kunning g'olibini e'lon qilamiz. Shunday qilib, to'plangan ballar bo'yicha bugungi tanlov g'oliblari Malika, Tatariston. Va Temo Sajjaya, Gruziya. Qadrli Malika va Temo, tanlovning ikkinchi bosqichidagi g'alabangiz bilan tabriklaymiz. Shunday qilib, Qozog'iston telekanalida Silkway Star loyihasining ikkinchi bosqichi nihoyasiga yetdi.
Loyihamizning doimiy muxlislariga o'zimizning benihoya minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Qiziqarli vokal tanlovini o'tkazib yubormang. Unda 9 mamlakatdan tanlab olingan xonandalar o'zaro bellashadilar. Oynay jahon qarshida ko'rishguncha, xayr.